Yigit yo'lga tushdi jannat axtarib. Naqdim ham, yorim ham o'shanda dedi. Jannatni ham topdi, xo'p charchab, xorib. Naqd ham, yori ham o'shanda edi. Yigit yashayverdi o'zga makonda. Farovon hayotni baxt deb o'yladi. O'zini podsho deb bildi jahonda, istiqomat yurtini taxt deb o'yladi. Yillar o'taverdi, bir-birin quvib. Yigit bora-bora bo'ldi o'rta yosh, hayot shamollari g'urlikni yuvib, ko'ngli qumsab qoldi. Hamma qarindosh. Yana yillar o'tdi, sog'inchlar ortdi. Vatan degan tuyg'u bildirdi o'zin, g'amlar peshonaga chiziqlar tortdi, shunday chiziqlarki, salqi va uzun. Topgan naqdi ketdi ro'zg'or hovliga, sevgan yori esa endi kampirshoq. Farzandlar kulardi ular holiga, sog'liq qayta-qayta etardi insho. Yoshi bir joyga borgach inson degan yodga olar ekan yoshlik ballasin. Eslardi tatimay yegan ichgani, ona allasi-yu qishloq yallasin. So'ngra xotiraladi yigitlik payti. Qishloqdan qanday chiqib ketganin, endi bu qishloqqa kelmayman qaytib, deya ko'ngillarni xufton etganin. Yig'lab siqtab qoldi ota-onasi. Ular iltijosin qoldirdi yerda, qarindoshlari-yu amma xolasi yorvorib bo'ldirar rosa ozorda. Tug'ilgan qishlog'i Muniz onaday. Unsiz tikilardi uning iziga, u idrok etmasdi yot begonaday. Bolta urgandi o'z ildiziga, istiqomat yurtining tili va dini. Urf odat ham mutlaqo bo'lak, shu sabab farzandlari yo Rab har kuni otani bemalol qilishar ermak. Ota bechorachi g'arib singari, oh deydi, voh deydi, o'ksib mung'ayib, go'yoki shum tovuq bir to'p jangari, tovuqlar zarbidan bo'lgan deymayib. Qaytib boray desa ona eliga, so'qqa bosh jo'naydi misli xoru xas, hech kim tirgak bo'lmas qaddi beliga, bironta farzandi qatorda normas. Jirot qilolmadi yolg'iz borishga, zero tan jonda yo'q edi darmon. Axiri boshini qo'yib bolishga, bot-bot ingirar edi yurakda armon. Jon taslim qildi sho'rlik ko'p o'tmay, o'zga yurtda o'ksi va nolib, bemehr farzandlar hech qancha kutmay uni jo'natdilar tobutga solib. Yigitlik mahalla vatan nolasin, tinglamay qilsa-da katta gunohni, vatan kechirib erka bolasin, unga tufqa etdi so'nggi panohni. Azizlar kechiring so'zda bo'lsa ham, odam o'ldirmoqlik gunoh azim, vatan mehri qo'ymay tinch va xotirjam, shundir she'r yozmoqqa ayladim lozim.